Sirdaryo viloyatiga kelib, tadbirkorlar bilan, soliq organi xodimlari bilan seminar o'tkazdik. Seminarni o'tkazishimizdan maqsad 2021 yilda soliq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar hamda soliq qonunchiligiga kiritilayotgan o'zgarishlar to'g'risida bo'ldi. Bu seminar juda ham qizg'in bo'ldi, sababi bu yil o'sha soliq qonunchiligiga kiritilayotgan o'zgarishlarning barchasi o'sha tadbirkorlar manfaati uchun xizmat qiladi. Misol uchun mana qo'shimcha qimmat solig'i bo'yicha tovar aylanmasi oyiga 1 milliarddan oshmaydi degan soliq to'lovchilar endi hisobotlarini har oyda emas, balki chorakda ta'lim qilishi va to'lanishi belgilab qo'yildi. Shuningdek, qo'shimcha qimmat solig'i bo'yicha yana bir muhim o'zgarish bu mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan belgilanadigan tariflar bo'yicha transport xizmat ko'rsatadigan korxonalarga qo'shimcha qimmat solig'i bo'yicha imtiyozlar berildi. 45 ta korxonaga 2 milliard 100 yaqin pul o'zlarining ixtiyorida qolib, ular keyinchalik o'zini rivojlantirishga sarflash imkoniyati paydo bo'ldi. Bu oldin Moliya vazirligi tomonidan belgilangan tariflar bo'yicha faqat Toshkent shahrida joylashgan transport korxonalariga mavjud edi. Shuningdek, yer solig'i stavkalarining yakuniy stavkasini belgilash xalq deputatlari kengashiga berilayotgani ham bu ham adolatdan bo'ldi. Mana suv solig'i bo'yicha ham muhim o'zgarish bo'ldi. Ya'ni suv solig'i to'lovchi baliqchilik yetishtiruv baliqchilik bilan shug'ullanadigan korxonalar, ya'ni sun'iy suv havzalarida baliq yetishtiruvchi korxonalar oldin jami olingan suv hajmidan soliq to'laydigan bo'lsa, bu yildan boshlab olingan suv hamda qaytarib tashlangan suv o'rtasidagi haqiqatdagi foydalangan suv hajmidan suv solig'i to'laydigan bo'ldi. Mana Sirdaryo viloyatida 42 ta shunday baliqchilik xo'jaligi mavjud bo'lib, ular mana shu imtiyozdan foydalanish natijasida 2021 yilda ularning ixtiyorida 700 million so'mga yaqin pul qolyapti ixtiyorida.